Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari, Dangal savdo YouTube kanalimizda obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan shaddi toza zot, hunarchin, yosh hunarchin ishqibozlar qadrli sizlarga bugun to'rt bosh puli yengil chiroylilardan obzorni boshladik. Xudo xohlasa ko'rib mazza qilib bir aloqaga chiqib ishqibozni ko'raverasizlar. Biz obzorni boshladik. Like, obuna esdan chiqmasin. Videomizga kelib Farg'ona viloyati Yangiqo'rg'on shaharchasi, Buvay tumani Yangiqo'rg'on shaharchasini Yangiqo'rg'on sentrga yaqin joydan Odiljon ukamizda mollar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yana kelibdi-da yangilar, ha? Keldi aka. Mana uni orqadan o'tgan sotib qo'ydim aka, pulni qolib ketolmadi. Ha, mana olasiz. Galishdi endi, ha. Semental ham kelibdi yana tagida oldan, ha. Yoshidan yoshi ham yaxshi ekan, mana ham, kallalari ham yaxshi. Ostini ko'ring aka, vapshim tushunadi. Ostlari ham yaxshi ekan. Mana, voy joning sog'. Yaxshi, zo'r. Mana buniki. Mana. Tagida qaranglar, tagida. Bitta ko'rsatingchi. Mana. Ay joning sog' bo'l. Zo'r. Cho'z to'rovsi ham yaxshi mollar ekan, o'tgan safar. Bu pul qolmay qoldi-da endi buni. Ha, pul olib ketolmabdi, yana chiqarib yubordim aka. Mayli, mayli, nasib ekan, bo'laveradi. Bunisi ham 1.25 atrofida, bunisi 1.20 oshiq bo'ladi. Nari ham 1.20. Ha, bunisi 1.20. 1 metr aka. Bunisi 1 metr. Bo'ylari, narxlarini tarsasi yetalab ko'rsa. Yetalakchimi yangilarini? Xo'p. Mana 1 metr atrofida deyilyapti. Shoxchasi bor ekan yo to'qolmi? Yo'q, endi chiqadi aka. Endi chiqar. Bo'ladi. Qo'ysa bo'laveradi. Ha. To'laqoraligi, ramkalari yaxshi, korobkalari. Ellarni qarang. Stakan tuyoqligi yaxshi. Hozir nechi pul deymiz, Odiljon? 13 kam bor aka. Kam bor a? Bitta yopishtiring. 12,5 bersin aka. 12,5. Savdosi bor ozmi oz-a? Bemalol a? 12,5 kam bor. Xudo xohlasa aloqaga chiqaversa nomerlarni qo'yamiz, lekin yaxshi mol ekan. 12,5 million kam bor. Yosh terib turgan akalarimizga. Bo'laveradi, baylaveringda. Qo'yib yuborasiz, qo'yib yuboring. Tagi zo'r ekan, tagi. Mana jonim sog'. Bitta to'q. Bo'ylab 1.20. Osh, atrofida oshiq, lekin polvonligi, yeta balandligi zo'r ekan mol. Bo'laveradi, gibrid ekan. Oljan nechi pul deymiz bunisini? Qochirma, 20,5 bersin kami bor. 20,5? 20 ham to'g'ri. Bo'ldi aka. 20 million xayri bor, savdosi bor. Kami bor, kam bo'ladi hamisha. Mana, gazdorligi zo'r ekan. Shunday qarang aka, yedirmoq bo'lsin. Yeb ichishi zo'r xudo xohlasa. Sinalyapti hammasi. Ha. Mana, joning sog' bo'lsin. Bo'laveradi. 20 million kam bor. Shoshilamiz, aloqaga chiqamiz. O'tgan safar mollar ham o'zimiz mahallamizga olindi ikkitasi. Yaxshi mollar ketdi, xudo xohlasa. Mana, kallalar babaldag'larni qaranglar. Joning sog'. Bo'laveradi. Bahorda oxirlariga qochaveradi, kuyga kelaveradi. Bahorda o'rtalarida qochib bo'laveradi. Yaxshi. Zo'r. Bog'lab ham qo'yavering. Ha, bog'lab qo'yavering. Mana o'tgan safar chiqaruvdik. Mana galishtin yaxshi edi, lekin buni ham taglari kallasi bilan tagi juda kuchli mol edi. Mana bo'yinlar, bo'yindor. Mana. Voy, turishini qarang, gazni qarang, gaz. Mol yaxshi lekin haqiqiy. Puliga zo'r mol bo'ladi. Nechi pul deymiz endi buni? 19,5 aka. Endi 19 deylik. Xayri bor, kami bor deylik, ha? 19 ham during, hop during. Sotdim 19 million. Ha, 19 ga. Sotdim. Savdosini qilib berasiz hozirmi? Sotdim nima? Hozir savdosi bo'ladi, hamisha bo'laveradi. Aloqara galishdi, o'tgan safar ham ko'rsatdik, lekin mol yaxshi mol edi. Ha, ketdim, tagini o'zingiz ham aylanib ko'ring aka mana. Hozir bo'g'ilganiga yo'talyapti. Ha, mana aka tagini qarang, yuvosh. Indamaydi aka. Sut yo'nalishidagi mollarda endi bular. Yaxshi, zo'r. Qo'yaverar. Ellarni o'zi ham aka 1000 dollar berganlar. Sifat qarang. Bo'laveradi. Jicha qarov kerak-da. Ha, jindaga qarovsiz qarang. Qarovsiz qolib faqat. Ha. Turdi qaranglar. Voy joning sog' bo'lsin. Bu mollar u 60 millionga qalab bemalol 60 million atrofida yetilaveradi. Joyiga borish kerak, egasiga borsa o'shanda mol o'z nimasini oxirgi pik nuqtasini ko'rsatadi. Mana. Bo'laveradi, baylaveringchi. Xo'p, mana gibridimiz. Buni ham Qarang, kichkina aka, bachkalini. Bitta chiroyli. Ola qorasini aytyapsizmi? Yo'q, narigisini. Ha, bunasimi? Yo'q, narigi. Ha. Ha. Nari kichkina hozir ko'rsatganimiz aytyapti. Bitta boshqa narsa. O'ng qarang aka, gibrid. Bo'ldi. Sakraytiruvdimi shunisi kecha Ha. kunlari? Bo'laveradi, o'tgan safar ham. Mana, taglan bitta yaxshilab ko'rsatamiz shuni. Shu mol ham yaxshi mol, qarovsiz qolgan. Juni ham qarang, to'zib turibdi junlari. Mana oq oq qorasi qora bo'lib ketadi. O'g'larga Ha. chiqqanda mol yaltirab ketadi. Ovga yurganda, bo'sh yurganda mol maza qiladi shunda. Mana bitlar tushib qolibdi, shuni hisobiga to'zyapti mol. Qarov kerak. Mana. To'xtab turing, shu. Shu. Mana. Tagini bitta ko'rsatib qo'yishimiz Bo'ldi. kerak edi. Qo'yapti lekin. O'zim ko'rsam bitta tafsilotini aytamiz. O'zim ko'rsam ham bo'ladi. Aka, oq so'sga oq yelim aka. Ha, bo'ldi, oq soska, oq yelindan mana. To'g'ri soskasi ham oppoq oppoq bo'lib turibdi. Bo'ylab 1.25 atrofida. Shoxini kesib tashlasalar ham bo'laveradi olib turib. Kesmasalar ham bo'laveradi. Endi kesib tashlasa to yaxshi mol. Ha, Katta mol ekanda. Katta bo'ladigan molga o'xshaydi. ha aka. Enasini ko'rganman aka o'zim. Aha. O'lgan enasini ko'rib, enasini. Ishonarli mollar, Ha. Bu Enasi. nechi pul deymiz hozircha? Aka, buni 20 million kami bor. Kami bor. Kami bor. Ya, buni ham bitta siylang. O'zi yaxshi aytdim aka. Ya, undan ham zo'r ayting. Zo'ri siz bo'ng qarang. Ha? 19,5 bersin. Shali o'tgan safar gapimiz bo'ydoq bola, ro'zg'ori yo'q. Uncha munchasiga nima qaramaydi. 19,5 bersin, sotsin. Bo'laveradi 19,5. O'tib ham beraman aka. 19,5 deyilyapti. Buni nechi pul dedik? Buni 19. 19 dedik. Buni Buni 20 qildi. 20 ham 20 qildi. 19,5 dedik. 20 dedik. Buni Ha, 20 dedik. Bo'laveradi. Elda bo'lmayapti bola. Bo'laveradi mana. Narxlar aytilyapti. Yaqin-yaqin chiroyli qilib savdosini bemalol qilib olaverasizlar. Mollar zo'r paytga, misol mart, endi aprel, maylarga yetilib qotsa ham zo'r paytga yetiladi. Ag'i ham hisobi bor. Sifati kuchli degan mol mana. Zo'r, zo'r mana shu yetib beradi ham. Dastlabki vodiy bo'ylab Toshkentga kelishadi. Labo tayyor. E nima? Changan mashina. Changan mashina oldi. Tayyor turibdi, startda turibdi bemalol. Dastavkasi hech rot bo'lmasdan aloqaga chiqib olasizlar. Mana to'liq ko'rsatyapmiz. Shtop telefonda bitiraveringlar. Aka, sifati kuchli degan. Bu nima qilaman? Balbalda bilan osilgan. Bo'laveradi akalar mana. Bitta rasmga olamiz. To'xtab tur. Ma. Ha, shuni ham bitta qilib shu beraman aka. Bunday to'p yetiladi. Bo'laveradi. Videoni ichidan kesib olamiz. Nomerlar nechi edi? 93lik. 93lik 777 55 16. Bo'ldi. Описание ga yozyapmiz. Har nimada описание ga yozib qo'yyapmiz. Endi еще degan joyda bo'ladi. Salohasi o'shani bossalang nomer chiqib kelib chiqadi, ko'rinmasa. Bemalol aloqaga chiqinglar, shoshilinglar akalar. Layklar, obuna esdan chiqmasin. Sog' bo'ling. Bas, bas.